Qish mavsumida aholiga sifatli mahsulot yetkazib berish maqsadida issiqxonalarda yetishtirilayotgan meva sabzavotlarning sifatiga alohida e'tibor qaratish lozim. Bu paytda o'simliklar o'sishi uchun havo harorati, namlik va zararkunanda hasharotlarga qarshi kurashishga qaratilgan samarali mehnat talab qilinadi. Shu munosabat bilan o'simliklar karantini va himoyasi agentligi tomonidan zamonaviy issiqxonalarda undirilayotgan ko'chatlarning o'sish sharoiti o'rganildi. Zamonaviy loyihalar asosida qurilgan issiqxonalarda barcha ishlab chiqarish jarayonlari va iqlim sharoitlarini boshqarish avtomatlar zimmasiga yuklatilgan. Yetishtirilayotgan o'simliklarning navi, o'sish davri, meva berishi va bozorga olib chiqilgunga qadar bo'lgan barcha jarayonlar texnikalarning sozligiga bog'liq. Bizda ko'chatni tayyorlashdan oldin oldin sanitar holatdagi poddonlarni, kastalarni tayyorlab olamiz. Urug' tashal bo'lgandan keyin vermikulet degan mahsulotimiz bor. Bu vermikuletni usti urug'ni ustun qobig'ini yopish uchun maqsadda ishlatiladi. Bu yerdagi namlikni saqlab turadi. Ayni paytda ushbu issiqxonada pomidor, bodring va bulg'or qalampir ko'chatlari yetishtirilmoqda. Ushbu ko'chatlarni qo'shni davlatlarga ham eksport qilish yo'lga qo'yilgan. Mazkur issiqxonada yetishtirilayotgan mahsulotlarni ham zararli organizmlardan xoli deb ayta olmaymiz. Shu sabab o'simliklar karantini va himoyasi agentligi inspektorlari ko'chatlardan doimiy tarzda namunalar olib, laboratoriya tahlillaridan o'tkazishmoqda. Bir oyda 3 martadan 5 martagacha namuna topshiramiz. Namunamizdan javobi 3-4 ish kunida chiqadi. Namunamiz chiqqandan keyin bizga ekspertiza xulosasi keladi. Ekspertiza xulosasini olib topshiramiz. Ekspertiza xulosasi bo'lmasa, ular sotishligi mumkin emas. Ichki bozorga ham, eksportga ham chiqarish olmaydi. Xulosa yaxshi chiqqandan keyin eksport qilamiz deysa, biz ularga ichki sanitar sertifikatini beramiz, rasmiylashtirib beramiz. Mutaxassislarning aytishicha, qish mavsumida aholiga sabzavotlarni sifatli va toza yetkazib berish uchun urug' unib chiqqandan to meva bergunga qadar havo haroratini bir xil me'yorda ushlab turish ham asosiy jarayonlardan biri hisoblanadi. Siz tasvirda ko'rib turgan ushbu uskuna soatiga 60 mingdan 100 mingtagacha urug'ni ekish imkoniga ega. Bugungi kunda ushbu issiqxonada ko'chatlar mana shu tartibda sifatli tarzda yetkazib berilmoqda. Iroda Valijonova, Yusufbek Soliboyev, Yoshlar.